Так, bolalar, qaranglar, agar bu zamokni, demak, oldi tomondan qarayotganda chap tomondan tursa, zamok bu yoqqa, наоборот, bu yoqqa qarab tursa, to'g'ri ochyapti. Masalan, bu yoq tomonni, mana, pastga qaragan paytda bu yopish kerak, tepaga ko'targanda ochish kerak, to'g'rimi? Hozir zamokni bu yoqqa qo'yadigan bo'lsam, to'g'ri ishlaydi. Tepaga ko'targanimda, demak, ochadi, pastga tushirganimda yopadi. Mana shunaqa bo'lib ishlaydi. Endi hozir biza mana shu turishda agar qilmoqchi bo'lsa, mana, zamokni ochishi bersa, bu mana yopadi, unlock deyapti, yopdi. Ochishi, наоборот, a yopishni beradigan bo'lsa, наоборот, hozir bu ochib yuboradi. Tushunyapsizlar? Mana, ochgin deyapman, yopyapti, yopgin deyapman, ochib beryapti. Bu yerda qog'ozida, mana bu yoqda berishi bo'yicha, bu yerda jumperi bo'lishi kerak deyaptida. Mana bu tomonda, ichida jumperi bo'lishi kerak deyapti, lekin bu yerda jumperi yo'q. Biz bunga qaramas ekanmiz, buni o'qib chiqdim, mana bu yerga qarar ekan. Mana, change handle district yozib qo'yibdi. Mana shu narsani kombinatsiyani qilish kerak ekan, to'r bilan kombinatsiya qilish kerak ekan. Man sizlarga aytaman, demak, agar zamok bunaqasi oldidan qaraganda o'ng tomonda tursa, 147 bo'lar ekan. Agar zamok o'zi standart bo'yicha 369da turar ekan, bu yoq tomonga qarab turgan zamok bo'yicha turar ekanda, biza mana buni 147ga o'zgartirishimiz kerak ekan, agar biza zamok o'ng tomonga qaratib qo'yadigan bo'lsak. Mana bunaqa qilinar ekan. Mana, ikki marta chiqishni bosadi. Bir, ikki. Admin kod so'raydi. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti. Yana chiqishi to'rt. Keyin admin informatsiyani so'raydi yana. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, chiqish. Bu reset berib yuboradi. Bitta reset bergandan keyin yana to'rttalik chiqadida и o'chirishni bosadi yana. И сразу, mana, exit deb yuboradi, lekin сразу mana shu yerdan 147ni terib yuboradi. 147 qilib chiqishni bosadi. Successful dedi. Bu o'zgardi уже. Motorchikni oldin bunaqasiga aylantirayotgan bo'lsa, endi bunaqasiga aylantiradi motorchikni. Endi, mana, demak, yopishni bossa, yon, yopishni bossa, yopadi, to'g'ri bo'ldi. Endi ochishni bossa, ochadi. Bu yoq tomonda ham shunaqa, endi to'g'ri bo'ldi hammasi. Mana, bu tepaga turgan paytda ochilgan holatda, pastga tushirsa, ручной ham yopadi. И mana, knopkasida ham bosilib ketyapti. Yopdi, ochdi. Shu yerdan o'zgartirar ekan. Bir kun boshi qotirdi bu. Bo'ldi.